Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Afsona TV admini Islomjon. Bugun mana Namangan mashina bozoriga yetib keldik-da, sizlarga pul topar mashinalarni bir maketdan qilib, iloji boricha ko'proq syomka qilamiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lsangizlar, kanalga obuna bo'lmaganlar, bundan keyingi videolarimizni ko'proq ko'rasizlar. Like bilan bosib qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Ustozimiz Muhammadjon aka birgalikda. Assalomu alaykum. Hammaga salom, assalomu alaykum. Umidjon. Nimaydi? Islomjon shogirdlarim bilan Namanganga kelganmiz. Zo'r video chiqadi degan umiddamiz, xudo xolasa. Boshladik. Ketdik bo'lmasa? Xullas. O'rtoqlar, biz Namangan mashina bozoriga yetib keldik-da, videoga olishdan boshladim. Ya'ni pul topar mashinalar orqasidan ketyapman. Albatta like tugmalarini bosib qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lmagansizlar, obuna bo'lsangizlar degan umiddamiz. O'rtoqlar, mana o'sha birinchi mashinamiz Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi. Ya 1 tonna 200 mi? 1 tonna 200 ekan o'rtoqlar. Hozirgisidan so'raymiz. 2000 necha yil? 2010. 2010-yil o'rtoqlar, mana Kia Bongo avtomobili salafanda turibdi. Ya'ni Namangan viloyatidan olib boryapmiz mashina bozoridan, Namangan mashina bozoridan. Hozir bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Yurgani qancha aka? 190 ming yurgan. Narxi? 13 ming kami bor-a? 2010 yil 13 ming kami bor deyapti o'rtoqlar. Mana holatlar tent qilingan. Balonlar yaxshi holatda, zapaska balon yo'q, metallari bor ekan. 367. 99lik 367. 3575. 3575 motor nechilik ekan? Motor. O'ziniki 130-talmi? 138. 138 tali motor, ha? Lakmi tomonmi yo'q, ha? Mashina qayerdaki? Mashina Namangan. Barterga bormi? Yo'q, yo'q. Variant qachi? Faqat naqdga. O'rtoqlar, faqat naqd pulga ekan. Kraskasi qanaqa buni ekan? Kraska bo'lgan ekan o'rtoqlar. Balonlarni ko'ryapsizlar, yaxshi holatda. Oldi balon ham yaxshi holatda ekan. Salafandi klient kelyapti, o'shaning uchun ochilmagan. O'zim aytib berib turaman. Avagressiv degan, undan tashqari bakovlari qiziydi va telefon orqali, Bluetooth orqali gaplashsa bo'ladi o'rtoqlar. Mana ko'rinishlari. Sizlarga Kia Bongo avtomobilini 1 tonna 200 lik o'rtoqlar. O'rtoqlar, mana yana ikkinchi Kia Bongo avtomobili 1 tonna 200 ligi. Balonlar yaxshi holatda. Bort uzunidan ekan, ya'ni 260 ligidan ekan o'rtoqlar. Yili necha ekan buni? Yili? Otaga ma'lum yili bechingda. Yili 9, 2009 yil yurgani. Ha. Yurgani 233 ming yurgan ekan, ha? 233 ming yurgan. Avagressiv dina bakovlari qiziydi o'rtoqlar. 5 bosqichli xona korobka. Tepalarida joy bor. Bundan tashqari lyunumlar, chiqolari o'zini zavodskoy holatidagi o'rtoqlar. Narx qancha bo'ladi endi aka? Xudo xolasa? 12 yarim ming. Kami bor, ha? Variantlar bormi aka buni? Yo'q, varianti yo'q. Faqat naqdga. Mashinasi bo'lsa barterga? Yo'q. Faqat barterga, naqdga umuman yo'q ekan, faqat naqdga bo'ladigan, ha? Zapaska baloni bormi aka? Bor, bor. Tentli bortli dokumenti yozilgan, ha? Bor, bor. Ha, yozilgan tenti ham bormi? Bor. Tenti ham bor ekan o'rtoqlar. Tenti yo'q. Ha, tenti yo'q, tentga nimasi bor? Nargin tenti bor ammo. O'n tenti ko'rinib turibdi. Telefon nomeringiz? 88lik 88lik. Toshni nomer 177 177 80 77, ha? Mana kraskasi qanaqa ekan buni? Kraskasi. Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi yo'q, toza ekan o'rtoqlar. Tumanning faralari mana oldida bor. Oldi chiroqlari, undan tashqari balonni holatlari yoqilg'isi sizlar ekan o'rtoqlar. Yoqilg'isi sizlar ekan? Sizdami? Sizdan, sizdan olaverik buni, ha? Yoqilg'isi sizlar ekan. Nechta rasot qiladi? 100 ga. 10 ta bo'lsa kerak. 10 ta rasot qiladi, ha? 1 tonna 200. 1 tonna 200. 4 tonnaga yuk olaveradi. 340 bort uzunidan bo'ladi. 360. 240. 340 dan, ha? Eng uzuni shu bo'ladi. Eng uzuni shu 1 tonna 200. Mana o'rtoqlar ko'rib tursa, sizlar ekan
Telefon numarı. Ettik bunu sen için? Bu 11. 2011 yıl Hyundai Porter. Star X motor bu. Star X motor. Bunun motoru kaç? 2011 yılı. Bu 138 TL'lik özünü motor bu. 20 TL'lik bu. 138 TL'lik özünü motoru. Remenli ha? Bunge Star X gaz motorunu koyalım. Star X. Koyulgen. Gezge. Parapanga yürü orada. Narx qancha bo'lyapti? Buni 11 ming qilib beramiz. 11 ming, kam bor 232 ming yurgan ekan. Variantlar bormi? Kelishlar edi. Variantni kelishtirmadi. Telefon nomeri bitta. Puli bormi? 201 qil nomeri. Ko'n nomer, uchovi ham. Nariga ham sizda. Zapaska balonlar bormi? Mani ham bizda, zapaska hammasiniki bor, uni ham bizda. Bo'ldi, uni ham olamiz. Mana o'rtoqlar, balonlar, chexollar qilingan ekan. Bari bu yoqda, orqada yesinchida joy ham bor. Magnitofonlar ishlaydi, kanselar ishlaydi. Ha, kanselarlar ishlaydi o'rtoqlar. Variantlarga ham kelishilaradi deyapti akamiz. Bemalol telefon qilib akamiz bilan kelishsa bo'ladi. Bundan tashqari mashina bor uyda. Ha, bor. Uyda mashina bor o'rtoqlar. O'jiga ham olinglar, men do'kiraman. Kraskasi qanaqa ekan buni? Bu qorilgan, yengil. Yengil kraska qilingan ekan o'rtoqlar. Balonlari bor. Ya'ni gaz baloni. Qo'sh balon. Usulga qo'shtirilgan ekan. Zapaska baloni yo'q o'rtoqlar. Bitta, ikkita, uchta. Bag'dan ekan, akamizdan ekan. Ya'ni termiz ekan o'rtoqlar, mana termiz. Termizdan nima qilyapti? Holatlari yaxshi. Bu oz betida metlardan ozgina tindalgan joylari bor. Mana sizlarga o'rtoqlar Hyundai Porter avtomobillari. Mana o'rtoqlar, hozirgi mashinalar, ya'ni 1 tonnaligi, 1 tonna 200 ligi bu Kia Bongo, bu Hyundai Porterda termizlisi. O'rtoqlar, mana yana Hyundai Porter avtomobili 2009 yil salarka ekan o'rtoqlar. O'zini motori 126 tallik motorda. 483 ming yurgan avagressidini bakovlari qiziydi. Undan tashqari telefon orqali gaplashib ketsa bo'ladi o'rtoqlar. Orqada joy bor. Lininumlar, chexollar, hammasi o'zini zavodskoy ekan o'rtoqlar. Mana ko'rinishlar, magnitofonlar ishlaydi, 5 bosqichli mexanik korobka o'rtoqlar. Rolni bu yerdan regulovka qilsangiz bo'ladi. Mana magnitofonlari o'rtoqlar. Kondisioneri ham bor. Bu yerda kolonkachasi, mana bu yerda, bu yerda elektr paketlari bu yoqda. Rasxoti bujiga. Bojaga yuziga nechta rasxot qilyapti bu? 10 ta rasxot qilyapti. Narx qancha bo'lyapti buni? 10 ming kami bor-a? Bu ham variantlarga qilib berasiz-a? Bundan tashqari yana uyda mashina bormi? Bor ha mashinalar, bemalol o'rtoqlar mashina kutseroq kelib, xohlaganlaringni tanlab olishlaringiz mumkin. Akamiz kelishtirib berar ekan. Afsona tuba. Aka, faqat shunaqa mashina chiqariladi bizda. Salar aka, yuziga 10 tami bu ham? Yuziga 10 ta, o'zining motori 126 tallik. 126. Mashina qayerdiki? Namanganda o'ziniki. Generalni ham bo'laradi aka. Ana o'rtoqlar, generalni ham xohlagan turlaringa qo'yib, nima qilsalaring bo'ladi aka, ana sizlarga Hyundai Porter avtomobili. Balonlar yaxshi. Qo'sh balon akkumulyatori mana bundan tashqari. Joylari yaxshi. Mana ko'rinsa o'tayapti. Mana qiziqqanlar bo'lsa, akamizga telefon qilsam, bundan tashqari yana uyda 30 ta shunaqa Kia Bongo, Hyundai Porter avtomobillari bor ekan. Bemalol xohlaganlaringni kelishtirib beraveradi ekan o'rtoqlar. Mana sizlarga. Mana o'rtoqlar 2008 yil Hyundai Porter avtomobili. E, Kia Bongo ekan bu. Uzr o'rtoqlar, Kia Bongo avtomobili 1 tonnalik ha bu. Qancha yurgan? 110 ming. 110 ming yurgan. Narxi? 12 ming kelishtirib. 12 ming kelishtirib berasiz. Tentli bortli dokumentda yozilgan. Tenti ham bormi? Kelishsa tent ham bo'ladi. 1-6 ming puli bo'lsa variant bera olasizmi? Faqat narxigami? Mashinasi bo'lsa barterigachi. Kelishiladi o'rtoqlar, motori 138 TL'ye kadar ortalar. Kondisyoneri var. O zaman özümüz tanıştıramız. Telefon numarası dedik dedin böyle. 93. 93. 942. 22. 22. 21. Zapaska balonu var mı? Var var. Zapaska balonları var. 2 100 TL'lik. Gaz balonu var. Bir de zabarı kadar kaç yürü yaptı? 320 km yürü yaptık ortalar. 165 bin yürgen eken. Tekmeydi mi? Chexol qadab qo'yibdi, ya'ni shopirni o'ziga linum zavodskoy, rolni bu yerdan regulovka qilsa bo'ladi. Undan tashqari 5 bosqichli mexanik korobka, magnitofoni, bakovoy qiziydi, telefon orqali kelishib, telefon orqali gaplashib ketsa bo'ladi Bluetooth'dan. Undan tashqari kondisionerlar bor, magnitofonlar bor.
Navushnik. Qolgan joylari mana ko'rasizlar, tepalarini dokument, paketlar qo'yib ketsa bo'ladi. Kiya bunga avtomobili 1 tonnaligi. Xo'sh, 100 tal bu nechtalik bu balon aka? 100 talikdan 2 ta, ha? 100 talikdan 2 ta balon bor ekan. Balonlar mana ko'ryapsizlar, qora etilgan, o'rtalik holatda. Yangimi u? Bular yo eskimi aka? Yangi. Zapaska baloni bormi buni? Zapaska baloni bor, qo'shib beradi. Bu yerda ozgina singan joyi bor. Aka nechta tonni yukoladi bu? 3 tonnagacha yukni bemalol oladi. Rasullar qo'shtirilgan. Rasullar bittadan qo'shtirilgan ekan-a. Kraskasi qaytida bor ekan. Bortida bor kraska, o'rtoqlar faqat bortida kraskasi bor ekan. Mana sizlarga Kia Bongo avtomobilim 1 tonnaligi, naryada ko'rsatganlarim 1 tonna 200 liklari edi. 4 tonnagacha yuk olaveradi degan. Mana holatlari. Bemalol kelishib, telefonlasa bo'ladi. Bu nechinchi yil? O'rtoqlar mana Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi 2006-yil. Tentlik aka bu, nimalim butkali bo'ladi? Butkali. Qaladanligi va? Termiz. Qaladanligi emas. Termiz. Termiz. Yurgani qancha? 590 ming. 590 ming yurgan. Narxi? Narxini 10 mingga beraman. 10 mingga berasiz? Beraman. Motori nechilik buniki? 138 talik. 138 talik. Balonlari yaxshi ekan. 2 ta gaz balonlashtirib qo'yibsiz, ha? Ha, 2 ta. Bitta zaparovkada qancha yuryapti? 2 ta 100 talik gaz bor. Biz ham tirichilik. Tirichilik. Bu tirichilik. Ha, telefon nomeringiz? 93-lik. 424. 424. 0030. 0030 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Kraskasi qaytadi bor ekan. Kraskasini olsa biz ham mashinada olganmiz, bilmaymiz. Shunda olgansiz, shundaycha turibdi mashina. Hali ayib ish qilgan yo'q. Muslari butun. Qattiq strashni udar bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Generalniki ham o'yin bo'laveradi mana. Generalniki ham. Har turiga akamiz o'yin qilib beraveradi ekan. Akkumulyator bu yoqda. Salonni bir-bir ko'rsatib qo'yaman o'rtoqlar. Mana salon qismlari, magnitofonlarni ko'ryapsizlar o'rtoqlar, avagresivdini, undan tashqari vakuumlar. Bu yerlarda ko'rinib turibdi, konditsionerlar ishlaydi, pechkasi ishlaydi, 5 vasslining xonakarubka bari bu yoqda. Orqada ham joy bor. Tepalarda dokument-pokument qo'yadigan joylari bor. Mana lenumlari, chifollari o'zini zavodskoy holatida o'rtoqlar. Bu yerda rolni regulyovka qilsangiz bo'ladi, ya'ni o'zingizga moslab olsangiz bo'ladi o'rtoqlar. Elektr paketlar bu yoqda. Ha, bu yerga oyoq qo'yib, bemalol chiqib, ruchkasini ushlab chiqsangiz bo'ladi o'rtoqlar. Zapaska balon bormi aka? Zapaska balon? Zapaska balon yo'q ekan o'rtoqlar. Bir-bir ichkarisini ko'rsatib qo'yaman. Mana ichkarisi o'rtoqlar. Mana bitta ikkita chirog'i bor tepada. Sizlarga Kia Bongo avtomobilim 1 tonnali 2006-yil. Mana bu yerlarda shilingan joylari bor ekan. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Afsona to'g'richa qo'ydim-a. Kecha bir endi qo'yib qo'ydim-da aka. Bastiyani kilas. Salomlar. Hammaga salom. Obunachilarimiz albatta Namanganda ko'rishib qoldik. Hozir bu Kia Bongo avtomobilini ham bir-bir so'rab egasidan bir ma'lumotni olamiz. 2005-yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnalik, ha? 1 tonnalik. Tepada qaladanligi bor ekan-a? Qancha yurgan? 133 ming. 133 ming yurgan. Narxi? 11 ming. 11 ming. Variantlar bormi aka? Bir 6 ming puli bo'lsa bir variant bor ekan aka. Xaridor ko'pmi? Ko'p bo'lsa yaxshi-da. Naqtroq. Faqat na. Mashinasi bo'lsa bir martaga kelishtirib yuboramiz, ha? Yurib turamiz o'zi kelsa. Kelishilaveradi. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 158. 158. 4505. 4505 raqamlariga qo'ng'iroq qilish mumkin o'zingizda. Mashina qayerdaki? Urhayatdagi Namangan. Motori nechilik uning aka? 138. 138 talik. Katta model. 200 talik. Metani bor. Bitta zavorga qancha yuryapti? 250-300 yuradi. 250-300 yuradi. Kraskasi qayerda bor aka? Kraska yo'q. Qaladanlik buzilmagan. Qaladanliklar buzilmagan-a? Zapaska baloni bormi aka buni? Zapaska baloni bormi? Berasiz, qo'shib berasiz. Beraman. O'rtoqlar, zapaska balonlari bor. Hozir ichkari salonlarni bir-bir ko'rsatib o'taman. Kraskasi? Qo'lning bir aylanvorgan-a? Yo'q, aylanmagan-a? Petnosi bor. Petnolari bor. Aka, bitta syomka qilib olamiz. Mana o'rtoqlar,
Rolda kalatları. Ama gerisi dedi ne bak oyları kızıydı. Magnetofonu kendi senelileri var. Hiç kese yem işledi. Bana konuşları 5 baskı değil mi? Hani karo portalar. Tepeleri de. Dokument koydu olan joyları var. Bu yerde bari var ortada. Arkada joyyen var ki. Yaşı yürü yaptı mı? Tartısız oraya ki. Hop ortalar. Orkada balonu, cepeske balonu var. Üyde koşu bir yere dökemiz. El tanıdıydı abi. Olay mı? Bağdan açılar hiç mi olsa? Bağdan bir kilo oldu, bozuldu. İşledi ama. Kami yok işledik ortalar. Şapırgı nesibetten 10 terapi de. Yani bu yerden hem yük tüklep. Değil mi olan? İşte seyiz buladı ortalar. Ana sizlerge. Kia bunga avtomobilin 1 tonun haligi. 1 ton 200 binden farkı ortalar. Ana bu yerde. Yani Rasul buladı. Amazatır buladı. 1 ton 200 binlik de. Bu yerde Rasul buladı. Yani koşulgen buladı. Rasul koşulgen buladı. Bunlar da bu meydi. Ana sizlerge Kia bunga avtomobilin 1 tonun haligi ortalar. 2012 yıl. Hyundai Porter avtomobili. Ha qancha bo'ladi endi buniga? 12700. 12700 ekan o'rtoqlar. Bo'lardimi? O'rtoqlar, mana Hyundai Porter avtomobili. Yo'q, yo'q. Hyundai Porter avtomobili 2015 yil, yurgani qancha ekan? 274 ming. 274 ming yurgan ekan o'rtoqlar. Mashina yangi holatda turibdi. Balonlari yaxshi. Narxi? 16 ming. Kami bor-a? Variantlar bormi? Yo'q, variant yo'q. Mashinasi bo'lsa-chi? Bo'ladi. Barterga kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 97-lik. 255. 70. 70? 07 raqamlariga o'zingiz olasiz. Mashina qayerdagi? Namangandagi. Namangandagi. Motori 120 mingdan emasmi? 133-lik. 133-likka metallashtirilgan. Tentli bortli dokumentda? Ha, yo'q. Bor, yozilgan, tenti yo'q. Kraskasi ketdi mi? Gazete etti bitti mi orası? Etti bitti. Bor. Yani bozor gete ilgilenen halatta durdu. Kolga malumatı özümüz birerimiz ortalar. İçki arasını beraber salonundan tepşirip koyamız. 273 bin yürge ortalar. Hava giresiydin 6 bas kişili mekanika rokya. Ondan taşıkarı magnetin fulları kendi seneliler bor. Hiç kese yemişliydi. Linumlar politeşelgen çikolu özünü zavatski halatta. Orkada hem joylar bor. Bana sizlerle bunu deportir aklıma bile. Balonları yenge. Mana bort ichkarisini ko'rayapsizlar o'rtoqlar, ya'ni tunkalari yangi holatda qilingan. Zapaska baloni 2 ta bor. Mana ko'rinishlari. Akkumulyator bu yoqqa joylashgan. U yoqda metanga qalaq bergan uchun bu yoqqa ko'chirgan. 1 tonnaligi. Aka bitta zaharga qancha yuryapti? 300 atrofida yuradi. 300 atrofida yuradi. General degan kelsa bo'ladimi? Bo'ladi. General degan kelsa bo'ladi o'rtoqlar. Ha. Kia Bongo avtomobili bilan. O'rtoqlar, 1 tonna 200 lik ekan. Mana ko'rinishi 1 tonna 200 lik. Yurgani qancha deysiz? Yurgani 360 ming. 360 ming yurgan narxi? Narxi 17 ming. 17 ming kami bor-a, kelishtirib beriladi. Variantlar bormi? Yo'q. Mashinasi bo'lsa barter-barter. Telefon nomeringiz? 93 lik. 250. 4 ta 5. Vo, 55 55. Motori nechili bo'ladi? 38 ha. Endi Stalex qo'yib olyapti-ku ba'zilar. Shunga aytaman-da. Metanmi bu aka? Metan ha bu. Metani bor ekan o'rtoqlar. Salon qismlari o'zim ko'rib beraman. Rol qiziydi ekan o'rtoqlar bakovoylari. Undan tashqari avagere sedina bakovoylari. Hammasi qiziydi. Magnetofonlari bor, balonlari yaxshi holatda. Zapaska balonining bittasi bor ekan o'rtoqlar. 1 tonna 200 lik mana sizlarga Kia Bongo avtomobilini. Rasullar qo'shtirilgan. Ha, mana ikkinchi balon o'rtoqlar. Kaliti yo'q. Kaliti yo'q. Nech tonna ko'ladi aka? 1 tonna 200. 1 tonna 200, undan tashqari olaveradi, ha? Olaveradi. 3 tonnagacha bemalol olaveradi. Bemalol olaveradi. O'rtoqlar mana 3 tonnagacha bemalol olaveradi. Kelsalaring, tenti chuqurib. Ha, uzunidan ekanda. O'rta uzunidan o'rtoqlar, 3.40 ekan uzunligi. 3 tonnagacha yukni bemalol oladi. Dokumentda 1 tonna 200. Kraskalar qayerda bor aka? Etpetida bor. Oliy doq odam albatta ustasi bilan kelib, bir boshdan tepshirtirib oladi. Bu yerda ozgina sidirilgan joylar bor, ya'ni chizilgan. Mana o'rtoqlar, ikkinchi Kia Bongo avtomobili, 1 tonnaligi, dubl kabinali. 2008. 2008-yil. Dubl kabinali o'rtoqlar, hozir yurganlarni so'rab ma'lumotni egasidan olamiz. Yurgani qancha deysiz?
135 min yürgen. Narxi? 9.5 min so'm, ha? Kami bor narxi? Yo'q, mos kelmaydi. Variantlarni qilib berasizmi? Varianti bor-ku, o'rtoqlik mashinasi bo'lsa, bartirib ham kelsa bo'ladi, ha? Telefon nomeringiz? 591 97'lik 591 0831 0831 Ama gelin sizin ne yemek ya bu? Yok. Sizinle ne kızı mıydı? Bak oya kızıydı mı? Bak oya kızıydı. Yok yok. Kızı mıydı? Maytafonları kendi seninle işledi mi? Hayır. Kendi seninle işledikken az yine yoktur yapma işlerken ha? Şimdi içine yaptıken. Oynayla çürük ötürdü hangi nokta bu yolda. Lignum, poli, çikol, özünü zavatsız koy, halatlı ortalar. Orkasını hem bir off kursat koy hemen. Yani, yani orkadan benim ola yüküge koşup. O da hemen yapıp gitseniz buladı. Yani kolatları. Benim olal, telefon kılıçtan mümkün zapaske balonlar yok. Bu yerlerde bu külgen külgen joyları var. Bir tonla edip koyup da. Benim olal, bir tonla da artık yükseyem. Kotarışım mümkün. Bakı oy, bir tabak oy sınıp gitken. Yabonga avtomobili bir tonla ligi.